Hurmatli obunachilar, to'rt xonali noturar obyektimiz chiqyapti. Shundagina Anisni orqasiga, bir yo'lga yaqin. Ana shu obyektimiz sotuvga, shuni birgalikda обзор qilamiz. Ketdik. Ozginagina mehr bersa, chiroyligina ofis qilib qo'ysa ham bo'ladi. Klinika bo'lib ishlab turgan, зубной vrachlar yaxshi taklif. Mana tarafga katta xonamiz. Xo'p. Bu yoqqa mana umumiy romlar qo'yilgan. Sanuzel umumiy bitta xonamiz. Bu mana aka UVCmi nima xona bo'lgan ekan. Bu mana bu tarafga bitta xonamiz. Apparat bilan ishlatishga. Xo'p. Ozgina mehr qilib, o'zizga moslashtirib olib qilib qo'ysangiz, puli ham unday yomon emas. Narxini kelayotgan bo'lsak, stavka 420 million so'ralabdi. Sunnatga o'tilayotgan joyi bor. Real real qilib, pastdagi nomerlarga bemalol telefon qilib.